من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين شعر سورة قال مشت مشتو قزنج الله تعالى ibrohim xabarini tilovat qilib bering eslang u otasi va qavmiga aytgan edi sizlar nimalarga sig'inib yuribsizlar ular aytdilarki sanamlarga sig'inyapmiz va unga tiz cho'kib sig'inishda bardavommiz dedilar ibrohim alayhissalom aytdilarki ular sizlarni duo qilsanglar eshitadimi işte yoki sizlarga foyda beradi yoki zarar beradimi ular aytdilarki yo'q balki ota bobolarimiz shunaqa qilganini topganmiz shuning uchun shunday qilyapmiz dedilar ibrohim alayhissalom aytdilarki unda aytinglar qaranglar sizlar mana nimalarga sig'nib yurgan ekansizlar sizlar va sizlardan avvalgi ota bobolaring ham qadimgilar ana o'shalar hammasi menga dushmandirlar illom magar olamlar robbi olloh bundan mustasno chunki u o'zi meni yaratgan va o'zi meni to'g'ri yo'lga boshlaydi dedilar yana ambiyo surasining qirq to'rtinchi oyatida olloh aytadibalki biz bularni va ota bobolarini uzoq muddat ne'matlantirib qo'ydik ularga hatto umri uzun bo'lib ketdi mana shuni ta'siridan ular haqdan yuz o'girib qo'ydilar yana anom surasining bir yuz yigirma to'rtinchi oyatda olloh aytadittya rasululloh Risalata, wa agar odamlarga bir ollohni oyati kelsa ular aytadilarki biz hech qachon bu oyatlarga iymon keltirmaymiz toki o'sha ollohni payg'ambarlariga berilgan narsalar bizga ham berilsin deydilar olloh aytadiki olloh o'zi yaxshi biladi risolatini qayerga qo'yishlikni bu jinoyatchilarga olloh huzurida hali xorlik yetadi kibrlari sababdan va ularga qilgan bu makrlari sababdan qattiq azob yetadi bugun o'n oltinchi mart ikki ming yigirma birinchi yil zuhruf surasining uchinchi bo'limidamiz bu bo'limda uch mavzu bor birinchi mavzuda ota bobolar shubhalariga javob berish ya'ni ota bobomizni yo'li o'zligimiz milliyligimiz degan davolar agar aytaylik shu davo to'g'ri bo'lgan taqdirda ham tariximizda kimga ergashishimiz kerak va hamma o'zini tarixidagi buyuk zotlarga ergashayotganligini davo qiladi aslida esa kim haqiqatdan ularga ergashyapti va kim soxta ergashyapti ularga mana shu narsalar tushuntiriladi ikkinchi bo'limda shubhalarga javob berilsada nimaga odamlar haqqa ergashmasligi gapiriladi buni sababi odamlar uzoq muddat haqsiz yashagandan keyin o'rganib qoladi uni birov odam kelib bir narsaga buyurmasligiga yoki kimdir kelib uni bir narsadan qaytarmasligiga o'zi bilgandek yashashga o'rganib qoladi uzoq muddat qarovsiz qolish odamzodni buzadi shu haqida gapiriladi uchinchi mavzuda esa yana bir shubha shuncha odam qolib bular payg'ambar bo'lib qolibdimi degan shubha nimaga palonchi payg'ambar bo'lmasdan bu odam payg'ambar bo'ldi ya'ni ollohni ne'mati dinda peshvonlikni <laughs> u payg'ambarlik bo'lsin yoki ulamolik bo'lsin payg'ambarlardan <laughs> keyingi o'zini qarishi bilan o'lchash ana yani shuncha odamlar shu shayx bo'lmasdan bu bular shayx bo'lib bu qoldimi deydi masalan hozir qadimda xuddi shuni payg'ambarlarga aytishgan shuncha odam payg'ambar bo'lmasdan bu, bu payg'ambar bo'lib bu qolibdim bundan qancha haqlilar borku payg'ambarlikka deb gapirishgan mana shu shubhaga javob beriladi ollohni din ne'mati va dinda peshvolik odamlarni bunday qarz bilan o'lchanmaydi jamiyatni ichidagi mansab aslzodalik yoki mol davlat borligi bilan o'lchanmaydi o'tgan darsda yigirma beshinchi oyatga qadar o'qidik bu oyatlarda asosan ota bobomizga ergishamiz degan gaplari keldi kofirlarni o'shalarga javob berdi olloh endi shu joyidan ularni ota bobomizga ergashamiz degan joyidan ushlaydi quron aytaylik shu davolaring to'g'ri bo'lgan taqdirda ham sizlarni ota bobonglar kim aslida ma'lumki makkadagi hamma odamlar ibrohim alayhissalomdan tarqagan unda ergashinglar mana ibrohim alayhissalomga ota bobonglar shu va u kishini yo'liga qaranglarchi sizlarni yo'linglar u kishini yo'liga to'g'riroqmi yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'llari to'g'riroqmi ana shuni hozir tushuntirishlik uchun ibrohim alayhissalom zikriga kirishilinyapti yigirma oltinchi va eslang ibrohim otasi va qavmiga qarab aytganini men sizlar ibodat qilayotgan narsalardan uzoqman magar meni yaratgan zot unigina men e'tirof etaman albatta uning o'zi meni hidoyatga qiladi hidoyat qiladi degandilar <laughs> mana shunday ota boboga ergashamiz degan da'votda demak o'sha ota bobolarimizni hayotini tahlil qilishimiz kerak ekan ana shunda bilamiz kim ularga haqiqiy ergashyapti shu ibrohim alayhissalom misolida qaraylik qur'on tushayotgan paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga ergashyaptimi ota bobolariga haqiqiy yoki quraysh kofirlarimi ibrohim alayhissalomga şey ergashayotganlar buning uchun ibrohim alayhissalomi siyratiga qaraylik ma'lumki ibrohim alayhissalom uch yuz oltmishta butga sig'inmasdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham ayni shu gapni aytmayaptilarmi uch yuz oltmishta butga sig'inmaylik eb demak bitta o'xshashlik rasululloh bilan ibrohim alayhissalom o'rtasida ikkinchidan ibrohim alayhissalom ota bobom demasdilar hech qachon ota bobomizni yo'li deb mutasiqlik qilmasdilar <laughs> dalil bunga mana <laughs> yuqorida shuoro surasini oyatida o'tdik sizlar ham sizlarni qadimgi ota bobonglar sig'ingan narsalar ham hammasi meni dushmanim dedilar demak u kishi ota bobom deb ko'rkuroni ota bobosiga ergashib ketavermagan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham hozir xuddi shu gapni aytyaptilarmi ko'rkuroni ota bobomizga ergashavermaylik demak ikkinchi o'xshashlik mana bu rasululloh bilan ibrohim alayhissalom o'rtasida uchinchi o'xshashlik ibrohim alayhissalom aytyaptilarkifatoroni yaratganga sig'inishimiz kerak butlar yaratganmi yo'qmi yaratmagan yaratmasa sig'inmaslik kerak yaratgangagina sig'inish kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham xuddi shunday dedilar kim sizlarni de yaratgan derdilar kofirlarga qarab ular aytishardi olloh deyishardi unda o'shanga sig'inaylik dedilar ibrohim alayhissalom aytgan gaplarni ayni o'zi demak uchinchi o'xshashlik endi buni muqobilida qurayshni qarang kimga o'xshayapti quraysh uch yuz oltmishta but qilib olganda ibrohim alayhissalomni qavmi mushrik qavmiga o'xshayapti ikkinchidan ota bobomiz deganda bunda ham xuddi shunday ibrohim alayhissalomni qavmi mushrik qavmiga o'xshayaptiaabana ak <laughs> degan ha ota bobomiz shunaqa qilib kelgan biz shuning uchun ham shunaqa qilamiz degan ikkinchi o'xshashlik quraysh kofirlari bilan ibrohim alayhissalomni qavmidagi kofirlar o'rtasida uchinchi o'xshashlik yaratadimi yaratmaydimi o'zi yasagan butimi sig'inib ketaverardi ibrohim alayhissalomni qavmlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamn qavmlari mushuklar ham xuddi shunday qilyaptilar yaratadimi u butlar yaratmaydimi balki ular o'zlari u butlarni yaratgan yasaganmi shunga qaramay sig'inib ketaveryaptilar uchta o'xshashlik mana qarang endi ayting kim ibrohim alayhissalom rolini ijro qilyapti ekan haqiqiy ota bobosiga ergashib va kim ibrohim alayhissalomni mushrik qavmini rolini ijro qilyapti ekan ota bobomizga ergashaylik deb ayon bo'ldimi rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqiy ota bobolariga ergashyapti emas demak shu da'vo bo'yicha qarasak ham rasululloh haqlar ota bobomizga ergashish davosi bo'yicha qarasak ham mushruklar haqi emas bu bir qoida dedik biz uni faqat rasululloh bilan qurish o'rtasiga biz qaytlamaymiz buni balki hozirgi zamondagi masalalarga ham ishlatasiz bizni millatlarda ham xuddi shu gaplarni hozir eshitasiz bizni o'zimizni milliy qadriyatlarimiz buyuk bobokalonlarimiz yo'lidan yurishimiz kerak degan gaplar gapiriladi balandparvoz gaplar xuddi shu joydan ushlaysiz kim shu bobolaring otalaring aytinglar biri masalan imom buxoriymi kelinglar qaraylik imom buxoriyni hayotigachi shunda ko'ramiz kim imom buxoriyni rolini ijro qilyapti hozir va kim u kishiga dushmanlik qilgan saroy va o'sha saroyni mullalarini rolini ijro qilyapti o'z o'zidan ayon bo'ladi qarasak imom buxoriy hech qachon saroyga mullalik qilmagan aksincha o'sha saroy va saroydagi mullalar u kishini amirni hokimni oldiga borib dinni ularni jig'ildoniga moslab berishga taklif qilganlarida ular imom buxoriy shunga rozi bo'lmagandan din sizlarni jig'ildoninglar bilan o'lchanmaydi deb bormaganlar hokimlarni oldiga farzandini ham o'qitmagan kerak bo'lsa o'shalarni va shu uchun keyin bu saroyni hokimlari va saroydagi mullalar ig'vo qilib u kishini buxorodan haydashgan demak buyuk bobokalollarimizga ergashish da'vosi bilan qarasak ham aslida kim ergashyapti ekan ularga ular emas bugun haqiqatda dinni mana shu saroyga moslamayotganlar ergashyapti imom buxoriyga yoki yana ular masalan o'zimizni biz hanafiyligimizdan qo'ymasin bizni deydi bo'ldi hanafiyligimizdan qo'ymasin kelishdik qaraylik abu hanifa rohimullohni hayotigachi ana shunda ko'ramiz kim hozir abu hanifa rahmullohni rolini ijro qilyapti u kishini mazhabidagi to'rtta beshta fiqhiy masalaga amal qilib qo'ysa bo'ldimi odam shu bilan u kishiga ergashgan bo'ladimi fiqiy masalaga amal qilmasak ham zarar qilmaydi abu hanifa rh so'ziga fiqhiy masalalarda amal qilmasak ham lekin umuman u kishini aqidasiga valosiga barosiga u kishini manhajiga amal qilsak ana shu kishini izidan ergashgan bo'lamiz qaraylik abu hanifa rohmaulloh xilofat zamonlarida umaviylar xilofatida undan keyin abbosiylar xilofatini ko'rdilar shularni birontasida abu hanifa rahmalloh saroy mullalik qilmadilar balki u kishini qozilikka chaqirilnganda yana takror aytyapmiz u xilofat zamonlarida shu qozilikka bo'ysunmaganlari uchun qamaldilar shu bilan qamoqxonada o'lib ketdilar u kishi saroy mullalik bo'lmaslikni joni bilan shuni tovonini to'ladilar <laughs> demak <laughs> hozirgi zamonni odamlarida aytganda vatan xoini abu hanifa rahmlloh xuddi shunday imom buxoriy <laughs> ham vatan xoini <haine, gülüyor> hozirgi zamonlargi odamlarni tilida aytganda bobokalonlarimizga ergashish kerak bo'lsak mana <laughs> bobokalonlarga biz ergashyapmiz şey shundoq <laughs> yoki yana ular faxrlanadigan shaxsiyatlardan biri masalan jaloliddin mangu berdimi u kishini hayotiga qarasak yelkasidan qilichi tushmagan hozirgi zamondagi odamlarni tili bilan aytganda eng katta terrorist u kishi chunki yelkasidan qilichi tushmay urushgan hamma bilan demak kim bugun o'sha jaloliddin manguberdiekan mana ergashamiz ota bobolarga va kim ularni o'sha vaqtlarda yomonlagan saroy va o'sha saroyni mulilarini ekan o'z Uz o'zidan ayon bo'ladi bu narsaga biz ishora berib qo'yyapmiz yuzlab misol keltirishingiz mumkin ana shu qoidani biz mana <laughs> shu oyatdan oldik zuhruf surasini yigirma oltinchi <laughs> va yigirma yettinchi oyatlaridan ya'ni bu qoidaki agar sizni oldingizga kelib ki, bir toifa odamlar o'zligimizdan qo'ymasin tashqaridagilarni qo'y desa hop deng bo'ldi kelishdik o'zligimizdan qo'ymasin faqat kel shu o'zimizni tariximizdagi sen aytayotgan zotlarni bir siyratini o'rganaylik shunda bilamiz kim o'shalarga ergashyaptiyu şey kim o'sha vaqtdagi ularni dushmanlariga ergashyapti şey ya'ni o'shalarni rolini ijro qilyapti endi bu yerda bir shubha keladi ularni xayoliga axir ular deydi kofirlar bo'lgan sen bu gaplarni hozir musulmonlarga aytyapsan kim sen aytgandek tafsir qilgan ekan bu oyatlarni deydi birinchidan allohni sunnatlari kofirni musulmonni ajratmaydi shuni bilaylik haq bilan botil o'rtasidagi kurash u faqatgina butga sig'ingan mushriklar bilan payg'ambarlar o'rtasidagi kurash emas bu qiyomatgacha davom etadi haq bilan botil o'rtasidagi kurash garchi u botil butga sig'inmasa ham ikkinchidan kim bunday tafsir qilibdi deydi o'tgan ulamolar hozirgi seni zamoningda yashamaganda shuning uchun shunaqa tafsir qilmagan ular hozir bo'lganda shunaqa tafsir qilardi ular o'zini zamonasidagilarga tushirib tafsir qilgan ular zamonasidagila botil ahli shunaqangi butlarga sig'adigan odamlar bo'lardi xullas mana shu uchun olloh ibrohim alayhissalomni zikriga kirishdi chunki butun makka ahli shu kishidan tarqagan ibrohim alayhissalom va ismoil alayhissalom zurriyotidan ularni o'zlarini shu keltirgan shubhalar bilan ularni ushladi quron alloh aytyaptiki eslang mana mana qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibrohim alayhissalom emaslar va rasulullohni qavmlari ibrohim alayhissalomni emas lekin eslasak bo'larmikan shunaqangi vaziyatlarda hozir birdaniga chiqadi sen rasululloh bular esa makkani mushuklarimi deydi hech kim o'zini rasululloh degani yo'q va bularni makkani mushuklari ham deganligi yo'q lekin eslatilin shunga o'xshayapsan deb mana shuni olloh aytyapti va is qol eslang ibrohimga aytgan gapini siz ham xuddi shu gaplarni aytyapsiz deyapti olloh siz ibrohimsiz degani yo'q rasulullohga va iqol ibrohim eslang ibrohim nima degani li abihi vaqmii otasi va qavmiga qarab ani barou min men sizlar ibodat qilayotgan narsalaringlardan bariyman men bariyman degani bezorman yiroqman uzoqman men sizlarni yo'linglar bo'lak meni yo'lim bo'lak degan mana shu bari endi qarang qaysi dinda bor ekan ota onaga qarab qavm qarindosh millatga qarab ularni tuzini yeb tuzlug'iga tupurib behurmatlik qilib men sizlardan bo'layman deyish hozir aytishadi axir seni shu dining o'zi aytib qo'yibdi ota onangga itoat qil deb ota onaga uf ufdema degan din oyatlarni keltiradi sizga haqiqatdan bu oyatlar bor ota onangga itoat qil degan hadislar bor uf ufdema ularga degan lekin shunday bu yerda o'yin borki qachon uf dema qachon ularga itoat qil ular allohni masiyatiga buyurmaganda seni nima bo'lsa ham ota ona aytsa ularni chizgan chizig'idan chiqma degani emas seni dining qanaqa din biz ajablanyapmiz bizni dinda bor ekan agar ota ona qilib yursa yig'ishtir namozingni yig'ishtir hijobingni yig'ishtir bu qur'oningni hadisingni desa ota ona unda biz ula, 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 bu gapiga qarab o'tirmayd ekanmiz balki sizlar bo'lak yo'linglar meni yo'lim bo'lak der ekanmiz bu bizni dinda bor ekan seni dining qanaqa din biz bilmayapmiz mana olloh aytyapti ibrohim alayhissalom otasiga qarab aytdi deyapti qarang va qavmiga qarab aytdi men yo'lim sizlardan bo'lak dedi boshqa yo'ldaman men degan oq bo'ldimi shunda ota onasiga ibrohim alayhialom bu johil hozirgilarni tili bo'yicha oq bo'ldi lekin islom tili bo'yicha haqiqatdan ulardan oq bo'ldi ollohni oldida oq bo'ldi ya'ni pokiza bo'ldi ollohni oldida bariy bo'ldi mana shu baroun degani oppoqman men sizlardan degan ya'ni sizlarni buyulinlardan hozir bu oyatda sizlar ibodat qilayotgan narsalardan men oppoqman deyayotgan bo'lsalar ya'ni bezorman mumtahana surasida kelgan mumtahana surasining to'rtinchi oyatida men sizlardan ham bezorman deganlar biz sizlardan ham bariymiz sizlar ibodat qilayotgan narsalardan bariymiz e'tibor bering faqat ibodat qilayotgan butlardan emas sizlarni o'zinglardan ham biz bariymiz eganla ota onalariga qarab va qavmlariga qarab to'g'ri biz masalan odob axloq darsida aytganmiz hech narsani bilmaydigan johil ota onani oldiga borib birinchi qiladigan ishingiz unga baroat e'lon qilish bo'lmaydi tushuntirasiz hikmat bilan o'rgatasiz shunga qaramay oxiri oq qilaman ko'k qilaman yo'lingdan qayt deyaversa oxiri aytasiz sizni yo'lingiz bo'lak bu, <laughs> meni yo'lim bo'lak ekan bo'ldi shu joyda biz ayrilamiz deysiz bu ibrohim alayhissalom dini seni dining boshqacha bo'lsa to'g'irlab ol dinii olloh rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xuddi mana shu ibrohim alayhissalom misol qilyapti chunki kofirlar ham rasulullohni xuddi shu ayb bilan ayblardi sen kelib ota bilan bolani ajratding bolani otaga oq qilding degan ayblar bilan ayblardi alloh aytyaptiki rasululloh aytayotgan bu gaplar sizlar faxrlanayotgan ibrohim alayhissalom aytgan gaplarni ayni o'zi deyapti ibrohim alayhissalom ham sizlar faxrlanayotgan ota bobonglar xuddi shunday dedi otasiga qarab qavmiga qarab ya'na e'tibor bering qavmiga qarab degan joyidan bu bir millatni tuzini yeb tuzlug'iga tupurishmas ekan siz masalan hozir o'zbeksiz o'zbeklarni muammolarini gapirsangiz ularni xoinlarini fosh qilsangiz e o'zing kimsan o'zingni ham shu o'zbeklar tuqqanku shu o'zbeklar tug'dirganku nimaga yomonlabuborasan shularni deydi nimaga tuzini yeb tuzlug'iga tupurasan deydi seni bu gaping bo'yicha uni yomonlasak yomonligini aytsak tuzini yeb tuzlug'iga tupurgan bo'lsa ibrohim alayhissalomga ham shunaqa deysanmi qavmii deyapti alloh qavmiga qarab men sizlardan bezorman degan tuzini yeb tuzlug'iga tupurdimi demak bu kishi ham ana yani shu tarix sunanlarini bilmaslikdan odamlar hozirgi zamonda yangilik deb o'ylaydi bunaqangi narsalarni aslida esa qadimdan shunday bo'lib kelgan endi bu yerda bir shubha paydo bo'ladi ular aytadiki axir ibrohim alayhissalomni otalari qavmi mushrik bo'lganda ular deydi kofir bo'lgan nimaga sen kofirlar haqidagi kofir ota ona kofir qavm haqidagi oyatlarni hozir musulmonlar haqidagi mavzularga aralashtiryapsandedi birinchidan bularga aytamiz sen o'zi musulmon kofir deganda de, kimni tushunasan shuni aytgin bularni aksari o'ylaydiki xudo bor degan odam musulmon go'yoki ibrohim alayhissalomni otalari va qavmlari xudo yo'q degan shuning uchun kofir bu'lar deb o'ylaydi unday emas ibrohim alayhissalomni qavmi xudo bor degan ular ham otalari ham faqat o'sha xudoga ollohga qo'shib boshqa narsalarga ham sig'ingan seni hozirgi ota onang qavming nima qilyapti xuddi shu ishni qilyapti olloh bor deydi yakka yagona yaratganim deydida lekin yolg'iz uni hukmiga bo'ysunmaydi shirk keltiradi qabrga sig'inadi biz shunaqangi ota onalar va shunaqangi qavmlar haqida gapiryapmiz yakka yagona yaratganim desada lekin shirk qilib yurgan bo'lsa u ota onangni gapiga kirilimaydi ya'ni seni o'zini diniga buyurayotgan paytida ikkinchidan biz hozir musulmon ota onaga itoat qilmaslikka chaqirmayapmiz balki ota onaga itoat qil degan dalillarni olib olib ko'r ko'rona nima desa ham ular ularni chizig'idan chiqma degan odamlarga gapiryapmiz bu gapni shu dining ham ota onaga itoat qilishga buyuradi deb u ota ona nimaga buyurayotganligidan qat'iy nazar din ota onaga itoat qil degan joyini ro'kash qiladigan odamlarga biz gapiryapmiz din ko'r ko'rona ota onaga qavmga itoat qilaverishlikka buyurmaydi hech qachon balki undan qaytaradi endi bu yerda yana bir katta shubha bor bunga ba'zi suralar tafsirlarida biz ishora qilib o'tgan bo'lsakda jumladan masalan soffat surasining tafsirida ishora qilib o'tganmiz lekin yana baribir gapiramiz bu masalani bu shubha bu zamon shubhasi chunki bu shubhaki ibrohim alayhissalomni otalari kofir bo'lmagan u otasidan maqsad bu yerda amaksi degan gap nimaga bular aslida bu narsaga tavvil qilishga majbur bo'ladi ikkita sababi bor go'yoki <coughs> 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 hozir mana oyatda ochiq aytib o'tibdi qarang iqol ibrohim li abiy deganda ibrohim otasiga aytdi deganda de. otasi emasmish u amakisi emish ibrohim ularni bu narsaga majbur qilgan ikkita shubha bor deyapmiz otasi deb turganda amakisi deyishligiga majbur qilgan birinchisi shu bilan ular otaga qarab men sizdan bezorman demasa kerak axir ibrohim alayhissalom deydi aqida yo'qligidan ana shu yerda bu narsani aqliga sig'dira olmaydi amakisiga qarab aytganu otasiga qarab aytmagan deydi shunga binoan ikkinchi bosqichga o'tilinadi demak ota kofir bo'lsa ham otaga qarab bunday demaslik kerak abrohim alayhissalom kun desangiz yo' otasiga aymagan amakisiga aytgan dey ikkinchi narsa bularni bunday deb tavil qilishga majburlagan otasi ibrohim alayhissalomni mushrik desang u kishi valaa zino bo'lib qolishi kerak deydi kofirni bolasi bo'ldi bu, bu. ikki shubhaga ham javob beramiz birinchidan birinchi shubhaga qaraylik ya'ni otasiga aytmagan amakisiga aytgan avvalo hop amakisi deyilgan bularni fikri bo'yicha tanozul deyiladi o'zi savol nima uchun amakiga ota deb ishlatilinadi haqiqatdan bu narsa bor o'zbek tilida ham amakiga ota deb gapirish bor arab tilida ham amakiga ota deb gapirish bor haqiqatdan ham ho'p nega shunday deyiladi chunki otadek hurmatlik u degani otasi yo'q odamni otasi amakisi bo'ladi modomiki otadek hurmatli ekan sizlarga baribir bu narsada hujjat qolmaydi otaga gapirdi nima men sizdan bezorman deb otadek hurmatli odamga gapirdi nima men sizlardan bezorman baribir o'sha gapmi demak ota borligida ge dema. otaga ota yo'qligida otani o'rnida turgan ota amakiga dinga qarshi bo'lganda tushuntirsa tushunmasa oxiri shunday deyilar ekan sizni yo'liz boshqa ey ota yoki amaki meni yo'lim boshqa ey ota yoki amaki nima farqi bor ekan demak bunaqa qilib uni tavil qilishga hojat yo'q otami u amakimi unga behurmatlik deyilmaydi deyilmaydikan unga qarab sizni yo'lingiz boshqa deyish endi ilmiy jihatdan qaraylik yuqorida aytganimizdek haqiqatdan o'zi arab tilida qur'on sunnatda amakiga ota deyish bormi bor uni inkor qilolmaymiz masalan yaqub alayhissalom haqida gapirganda alloh baqara surasida sizlar yoqub payg'ambar vafot etayotganda oldidamidilar nima degandi yoqub payg'ambar bolalariga qarab mendan keyin nimaga sig'inasizlar degandi bolalari aytgandiki u kishiga qarab biz sizni ilohingizga sig'inamizda ollohga ya'ni va otalaringiz ismoil otalaringiz ibrohim ismoil ishoq ilohiga sig'inamizda degandilar e'tibor bering yaqub alayhissalomni o'g'illari u kishiga qarab aytyaptiki otalaringiz ibrohim ismoil va ishoq ma'lumki yaqub alayhissalomni otalari kim ishoq ismoil kim amakilari amakisi bo'lsada abaik deyapti otalaringiz deyapti mana mana ochiq dalil deydi demak amakiga ota deb ekanmi deydi ha mana ochiq dalil amakiga ota ekan tushunmagan odam ana dalil deydi mana dalil deydi haqiqatdan mana lekin ey inson baraka topko'r bir narsaga e'tibor berib bu geyücün, ota bilan amaki yonma yon birga kelganligi uchun bitta qilib ota deyapti hammasiga ismoila va ishaq deb yonma yon kelganligi uchun senga savol men senga otang kim desam amakingni ismini aytasanmi otang kim desam senga birinchi savolimda nimani tushunasan otangni tushunasan haqiqiy ota bobolaring kim desam keyin aytasan otam paloncha amakim paloncha uni dadasi paloncha deb masalan to'g'rimi ota deyish bitta xoslab boshqa ota bobolaring deyish boshqa u birga qo'shib gapirish ana o'sha ota bobolaring deyinganda u qoriyna deyiladi ya'ni alomat bo'ladiki bu bi yerda bitta dadangni nazarda tutilgani yo'q dadangga qo'shib amakingni ham so'ralyapti sendan bobongni ham so'ralyapti ana shunda keyin hammasiga otang desa bo'laditqilib ammo xoslab senga otang deganda amakingni nomini aytib o'tirmaysanku ki, otang kim desa xuddi shunday endi qarang qur'onda ibrohim alayhissalomni dadalari haqida ibrohim alayhissalom dadalariga gapirilgan gaplari kelarekan yettita o'rinda kelgan yettita o'rinni hammasida biror joyda amaki demasdan li abihi deb kelgan oshischasiga otasiga degan shu ko'rga hassa bo'lsin deb shularni sanab chiqdim men ishonmasangiz o'qing ochib arabcha bilishingiz ham shart emas o'zbekcha qur'onlarni ham ochib o'qing shu turibdi birinchisi anom surasini yetmish to'rtinchi oyatida abihi deb turibdi otasiga ibrohim aytdi deb ikkinchisi tavba surasini bir yuz o'n to'rtinchi oyatida abihi turibdi otasiga aytdi deb uchinchisi maryam surasini qirq ikkinchi oyatida abihi otasiga aytilib turibdi to'rtinchisi ambiyo surasini ellik ikkinchi oyatida abihi otasiga aytilib turibdi beshinchisi shuaro surasini yetmishinchi oyatida abihi otasiga aytilib turibdi oltinchisi sofat surasini sakson beshinchi oyatida abihi deb turibdi yettinchisi oxirgisi mana zuhruf surasining yigirma oltinchi oyatida abihi deb turibdi otasiga deb ozroq insof kerakmi insonda qur'onda yettita joyida ibrohim otasiga deb tursada de, oddiygina qilib kelib yo'q amakisi biror joyida loaql amaki nazarda tutilgan bo'lsa shu yerda hech bo'lmasa bo'lmasam yettani bittasida amakisi deb ishora qilib qo'yilishi kerak ediyku olloh odamlarni da, aldaydimi ha amakiga ota deb ishlatilinarekan otaga amaki deb ishlatilnarekana unda birga kelsa amaki otalar hammasi bu joyda biror joyda amaki bilan otasi birga zikr qilinmadiku ibrohim alayhi bu ochiq havoi nafsga qur'onni moslashdan boshqa narsa emas buni tafsir kitoblarida ham topishingiz mumkin lekin dalilsiz gap bu va tafsir kitoblarida ba'zi ulamolar aytgan bo'lsada bu lekin bunga boshqa ahkomlarni bog'lamagan hech kim hozirgilar <hazı> esa mana shu ibrohim alayhissalomni otasini amakisi deb tafsir qilib shunga boshqa ahkomlarni bog'layapti uki demak otang kofir bo'lsa ham otangga sen men sizdan bariyman deyishing mumkin emas deydi amakingga aytishing mumkin deydi bu aslida kulgili narsa yuqorida aytganimizdek nima farqi bor ota bilan amaki hurmatda bir xil ikkalasi endi ikkinchi shubha bular aytganimiz yuqoridagi ibrohim ibrohimalayhissalomni otalari mushuk bo'lgan desangiz ha u kishi valadi zino demoqchimisan deydi birdaniga xuddi shunday rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ham otalarini kofir bo'lgan deyilsa hadisda kelgan do'zaxda deyilgan onalari ham xuddi shunday istig'for aytishga olloh ruxsat bermadi rasuliga shunday desangiz birdan sen valad zino demoqchimisan deydi qiziq ekanda bular bu <ändu> fiqni bilmaslikdan tarixni siyratni bilmaslikdan chunki fiqda ulamolar o'rtasida ma'lum kofirlarni o'zaro o'rtasidagi nikohi ham nikoh sanaladi binoan shunga ulardan tug'ilgan farzandlar valdi zino deyinmaydi dalil bu qoidaga siyrat sahobalar islomga kirganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam birontasini er xotinlarni nikohini yangilashga buyurmaganlar bu dalilki ularni kofir vaqtda o'qigan nikohlari nikoh ekan xuddi shuningdek ularni tug'ilgan farzandlari boredi qancha kofir vaqtida sahobalar o'zlarini ham aksari kofir ota onalardan tug'ildilar masalan xolid ibn valid qur'onda eng ko'p malomat qilingan katta bir kofir valid ibn mug'iraning bolasi edi kofirni bolalari bolasi edi xolid ikrmat ibn abu jahl va boshqa qancha sahobalar hammasi kofirni bolalari edi sahobalar a shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni birontasiga sizlar valadi zinosizlar dedilarm ha nimaga desa chunki otang kofir bo'lgan qayerda bor bu gap otasi kofir bo'lsa farzandi valadi zino degan gap otasi kofir bo'ladimi onasi kofir bo'ladimi nikohi ularni yani. nikoh bo'laveradi kofir bo'lsa ham nikohda iymon shart emas musulmon bilan kofir o'rtasidagi nikohda iymon shart ammo kofir bilan kofir o'rtasidagi nikohda iymon shart emas bir biriga nikohlanaveradi ular bu saroy mullalar hammani zinoda ayblaverganidan miyasiga ana shu aqida o'rnashib qolgan ibrohim alayhissalomni otalari kofir bo'lgan yoki <yekî> rasululloh sallallohu alayhi vasallamni otalari do'zaxda onalari ham istig'for aytishga ruxsat berilmagan kofir bo'lgan deyilgan zahoti birdan xayoliga zino keladi ularni odam ko'p nimani o'ylab yursa o'sha xayoliga keladii bular nima zinoni ko'p o'ylab yuradi deysizmi shundayda chunki shuning uchun ham birdaniga tiliga zino chiqadi sen valad zinosin deydi rasululloh sallallohu alayhi allam yoki ibrohim irohm ota onasi haqida gapirsangiz ham birdan sizga shunday deydi valad zino demoqchisan deydi kim aytioladi zino payg'ambarlarni pok nasabdan tug'ildim deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu degani kofir bo'lsa ham ularni o'zaro o'rtasidagi nikohdan tug'ildim degani hech zinodan tug'ilmaganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam xullas mana bu shubha demak o'rinsiz biz bunga javob beryapmiz kimdir aytishi mumkin nima ishing bor rasulullohni dadalari bilan nima ishing bor ibrohim alayhissalomni dadalari bilan deb meni ishim emas u rostdan ollohni ishi u lekin shunga hukm bog'lashyapti hozir bizni ishimiz mana shunda yuqorida aytganimizdek binobarin otang kofir bo'lsa ham baribir otang u ha otang nima qilishimiz kerak de, desa itoat qil deydi ular ana shu joyda biz shuni fosh qilmoqchimiz yo'q kofir bo'lsa itoat qilmaysan dalil mana ibrohim alayhissalom itoat qilmaganlar balki bariyman sizlardan deganlar fatroni dedilar sizlar ibodat qilayotgan narsalardan men bariyman magar meni yo'qdan bor qilgan fatoro degani yo'qdan bor qilgan zot ana shungagina men sig'naman mana yuqorida aytganimizdek nima uchun biz bir ilohga sig'inishimiz kerak yaratgani uchun nimaga buga sig'inmasligimiz kerak chunki yaratmagan u bizni mana shu bir aqida endi mana shunda muxolifga insofni ko'rasiz ibrohim alayhissalomni qarang ularni hozir sizlarni ibodat qilayotgan narsanglardan men bariman deyaptilarda lekin haq joyi borku ularni ham baribir to'g'rimi ya'ni masalan ular butlarga qo'shilib ollohga ham sig'ingan shuning uchun aytyaptilarki illo shu sizlar sig'inayotgan narsanglar ichida ollohgina undan mustasno u ollohga sig'inishinglar haq men undan baroat e'lon qilmayman deyaptilar ko'ryapsizmi insofni mana shuni hozir ko'p odamlar tushunmaydi bir odamlarga hukm qo'yar ekan e bironta gap to'g'ri emas deb gapiradi oddiygina qilib noinsoblarni ishi mana shu fujur soiblr bironta gapi to'g'ri emasmi rostdan ham unday masdur o'ylab ko'rib gapir desangiz yo'q deydi bironta gap to'g'ri emas hamma gap xato deydi ibrohim alayhissalom kerak bo'lsa kofirlarga mana insof qilib bironta gap to'g'ri emas demagan ekanlar illo agar allohga sig'inishinglar to'g'ri deyapti shunday qilishinglar kerak o'zi deyaptia bunga yana bitta bir misol qarang ashobil kaff qissasida keladi kaf surasida ular aytishgan sizlar ulardan chetlandinglar qavminglardan va ular sig'inayotgan narsalardan ham chetlandinglar illom magar ollohdan chetlanmadinglar ko'ryapsizmi ashobil kaff ham kofir qavmidan chetlanib baroat qilar ekan ular ollohga sig'inishdan ham barovat qilayotgani yo'q buni biz aytishimizni sababi hozir bir odamlar bir odamlarni toifalarni yomon ko'rgandan ular ko'tarib chiqqan hamma davoni yomon ko'radi biz esa ana shunday qilmaymiz masalan odamlar hozir havorijlarni yomon ko'ryapman degan davo bilan xilofotni ham yomon ko'radi tahrirni yomon ko'raman degan davo bilan xilofot degan de, davoni ham yomon ko'radi shu ikki jamoatlar havorij yomon ko'raman degan davo bilan olloh hukm bilan hukm qilish degan gaplarni ham yomon ko'radi o'zi shuni kim gapirsa birdan uni ham o'sha qizibchilar yoki havorjijlarga qo'shib qo'yaveradi jihodni yomon ko'radi shuni ortidan kofirga barovat qilishlikni yomon ko'radi va hokazo u ularni yomon ko'ryapman deb dinini yomon ko'rib qo'yayotganligini o'ylamaydi ana shu uchun odam o'ylab gapirishi kerak kofirga hattoki uni noto'g'riligini gapirganingda ham nimasini noto'g'ri deyapsan o'ylab gapir illalai fatroniy deb ibrohim alayhissalom ajratib magar meni yaratgan zot men undan baroat qilmayman deganlar mana shu tavhid kalimasiga asos soldilar ibrohim alayhissalom shunda to'g'ri ibrohim alayhissalomdan avvalam tavhid kalimasi bor edi lekin de. u kishidan keyin uzluksiz davom etdi e'tibor bering innani baroun men sizlar ibodat qilayotgan narsalardan bariyman deyaptilar bu nima degani men sizlar ibodat qilayotgan narsalardan bariyman degani la ilaha degani birorta <laughs> olahailarni e'tirof etmayman illa ladi fatoroniy dedilar illo magar meni yo'qdan bor qilgan zot bu illalloh degan ko'ryapsizmi ibrohim innani innani bariun mimma tabudun alayhissalomt degan gaplarini zimnida la ilaha illalloh kalimasi yotar edi shuni ma'nosini aytdilar ibrohim alayhissalom shuning uchun ham biz aytamiz bir odam la illaha illalloh ne arabcha aytolmasada lekin shuni mazmunini chaynalib chaynalib o'zicha tushuntirib bera olsa musulmon bo'ladimi musulmon bo'ladi masalan arabcha aytaolmaydi bir odam la ilaha illalloh deb lekin sen aqidang nima desangiz aytadiki men shu yakka yolg'iz yaratgan bor deymanda o'shanga sig'inaman faqat o'ziga boshqa narsalarga sig'inmayman deydi o'zbekcha qilib tushuntirib beradi yani masalan ana shu odam musulmon deyiladi la illah illalloh deyolmasa ham chunki e, bu la ilaha illallohni mag'zini aytyapti bu endi buni muqobilida bir odam la illaha illalloh desada de, arabcha qilib tajvid bilan aytsa lekin boshqa bir narsaga sig'inib yotsa qabrgami go'rgami avliyogami kofir deyiladi o'sha odam arabcha qilib tajvid bilan la illaha illalloh degan taqdirda de. ham chunki bizni shariatda narsalar rasmiyatchilik bilan o'lchanmaydi quruq uni ovozlar bilan aytishga qarab i mazmun mohiyatini qilishga qarab belgilanadi mana ibrohim alayhissalom ana shuni mazmun mohiyatini aytib berdilar odamlarga innani uh, tabudun la ilaha degani ekan bu bufatoi degani illalloh degani ekan fa albatta u zot olloh o'zi meni tezda hali hidoyatga boshlaydi ya'ni bunday deganlarini sababi hozir ibrohim alayhissalom yangi tavhiddalar ollohga qanaqa sig'inishni hali tafsiloti u kishiga o'rgatilingani yo'q tabiiyki savol tug'iladi sen o'zingcha yangi dinga o'tding ota bobongni dinini tark qilib qanday boshqara olasan bu din bilan odamlarni endi qayerdan bilasan bu dinni endi qanaqa qilib amal qilish kerakligini ana shunga javob qilib aytyaptilar ha olloh o'zi menga ko'rsatadi hali deyaptilar xuddi shunday hozirgi zamonda ham bir odam tavhidga kirsa o'sha ota bobosiga mutasif tark qilsa sen o'zingcha deydi birdan odamlar shunda siz aytishigiz kerak men o'zimcha emas olloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi men o'zimdan o'zim uzun... haqiqatdan hech narsa qilolmayman deysiz va shundan bilasizki hali meni hidoyat qiladi deganliklaridan iymon juzlanadi ya'ni siz islomga kirganingizdan to'liq islomni hamma narsasiga amal qilgan bo'lib qolmaysiz albatta sekin sekinlik bilan olloh sizni hidoyatingizni ziyoda qilib boraveradi birinchi namoz o'qiysiz avvalda o'zi ham bilmaysiz nimaga namoz o'qiyotganingizni keyin tushunib yetasiz keyin rojihiga undan rojihiga undan rojihiga eng to'g'riroq yo'llarga borib bar, <laughs> borib eng to'g'risiga qarab ketaverasiz yani ana shuni olloh oyatda aytgan ollohni yo'llari bizni yo'limizda jahd qilib bor kuch bilan harakat qilganlarni o'zimizning yo'llarimizga hidoyat qilamiz degan ma'lumki ollohni yo'li bitta nimaga yo'llarimiz deyapti yo'llarimiz deganidan yu, hidoyat yo'lini bosqichlari ko'p zina poyalari birinchi daraja ikkinchi daraja uchinchi daraja xuddiki bir maktabda masalan to'qqiz yil bor hammasi bitta maktab lekin to'qqiz yili bor uni mustavosi ana shunga o'xshaydi ana shuni aytyaptilar ibrohim ana shu mustavolarga olloh o'zi meni hidoyatlab ketaveradi deganlar shunday bo'ldi ham alloh o'zini eng komil mustavoga qadar ibrohim alayhissalom uni ibrohim alayhissalomni ya'ni olloh eng komil mustavoga qadar hidoyatlab boraverdi <سؤال> الله تعالى وَإِذِ بِتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ الله رَبُّ إبراهيم نه. يعني الله تعالى إبراهيم عليه السلام بكلمة وكانوا يمتحون وكانوا يمتحون في الله تعالى وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجَعُونَ o'zining izidan boqiy kalima qildi u ular qaytishliklari uchun juda jumboqlarga boy qarang oyat uni o'zining izidan boqiy kalima qildi nimani <laughs> va <laughs> kim kim qildi uni va kimni izidan va jaalaha deganda uni deganda yuqoridagi tavhid kalimasini degani tavhid kalimasini izidan ya'ni ibrohim alayhissalom izidan boqiy kalima qildi kim qildi bir tafsirda olloh qildi deyilgan va jaalani foili ya'ni qiluvchisi yani olloh olloh ibrohimni izidan tavhid kalimasini boqiy kalima qilib qoldirdi ikkinchi tafsirda ibrohim alayhissalomga qaytadi jaalani foili qiluvchisi ibrohim o'zining ortidan bu kalimani boqiy kalima qilib qoldirdi qaysi kalimani yuqoridagi innani baroun mimma minma ta tabduni fatoroni kalimasini ya'ni la ilaha illalloh kalimasini ibrohim o'zidan keyin boqiy kalima qilib qoldirdi xullas yoki olloh ibrohim alayhissalomdan keyin boqiy kalima qilib qoldirdi savol avval yo'q bo'lganmi bu kalima avvalham bo'lgan hamma payg'ambarlar la ilaha illallohga chaqirgan faqat ulardan keyin naslida qolmasdi bu ularni o'zi bilan qo'shib yo'qolib ketardi ko'pincha ammo ibrohim alayhissalomdan keyin esa qiyomatga qadar u kishining naslida la ilaha illalloh kalimasi qoladi uzluksiz ibrohim alayhissalomdan ishoqqa o'tdi ishoqdan qancha payg'ambarlar yaqub yusuf alayhissalomlar va hokazo naslma nasl keldi to iso alayhissalomgacha hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zamoniga qadar qarang haqiqiy la ilaha illallohda turganlar bor edi masalan varaqati navfal masihiy dinida edi la illaha illalloh derdi demak boqiy qoldimi rasululloh zamoniga qadar ishoq alayhissalom tomonidan bo'lgan zurriyotidan boqiy qoldimi va xuddi shuningdek makka mushruklarini ichida ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida zayd ibn amr ibn nufayl degan tavhiddagi odamlar bor edi ismoil alayhissalom tomonidan ham ibrohim alayhissalomni zurriyotida demak boqiy qoldi rasululloh kelgunga qadar qarang uzilmadi va xuddi shunday rasulullohdan keyin ham qiyomatgacha davom etadi qachonki yer yuzida la illaha illalloh deydigan odam qolmagach qiyomat qayim bo'ladi demak la illaha illallohni haq aytaydigan odamlar bor <laughs> ekan alhamdulillah qiyomat <laughs> bo'lganligi yo'q ana shuni olloh aytyapti ibrohim shunday qilib o'zidan keyin boqiy uzilmaydigan qilib qoldirdi izidan aqibih degani izidan degani naslida bu kalimani qoldirdi endi bu degani ibrohim alayhissalomni zurriyotida hamma mo'min ekan degani emas zurriyotining ichida mo'minlar bo'ladi degani fi aqibih deyapti shuning uchun ham ularni ichida mo'minlar bo'ladi ammo ibrohim alayhissalom <laughs> va rasululloh sollallohu alayhi vassallamni zuriyotidan ham kofirlar bo'ladi u tabiiy buni olloh qur'onda aytgansofat surasida ibrohim ishoq alayhissalomlar haqida gapirib ularni zurriyotidan yaxshilari bor oshiqchasiga o'ziga zulm qilganlari ham bor degan ki, keyin oyat davomida olloh aytyaptiki o'zidan keyin ibrohim alayhissalom la illaha illallohni boqiy kalima qilib qoldirdilar ular qaytishliklari uchun kim ya'ni ibrohim alayhissalomni zurriyotlari shu kalimani ostida birlashishliklari uchun shunga qaytii hamma din vakillari samoviy din vakillari ibrohim alayhissalom zurriyotdan tarqadi yahudiylar ham ibrohim alayhissalom zurriyotidan nasroniylar ham ibrohim alayhissalom zurriyotidan makka mushriklari ham ibrohim alayhissalom zurriyotidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlar ham ibrohim alayhi salomga yegashlik davo qiladilar irohim alayhissalom zurryotidanlar rasulloh salllohu alayhi demak ana hammamiz ibrohim alayhissalomni ekanmiz kelinglar shu kishiga qaytaylik xuddiki olloh rasul agar bir narsa tortsanglar olloh rasuliga qaytaringlar degan biz butun diyonat vakillarini chaqiramiz ibrohim alayhissalomga qaytishga qani u kishi qanaqa dinda bo'lgan yuqorida aytganimizdek la illaha illalloh dinida bo'lgan mana shu dalilki qaytish bir kishiga inson o'zini unga taqqoslashligi emas ekan yuqorida aytganimizdek hozir ibrohim alayhissalomni va u kishini qavmini misol qilsangiz odamlarga sen ibrohim boshqalar ibrohimni mushrik qavmimi deydi hech kim unday degani yo'q lekin ularni misoliga qaytish ekan bu hukmiga emas o'shalarni siyratiga qaytish mana olloh shuni aytyapti qaytish kerak deyapti ibrohimga u kishini chaqirgan kalimalariga odamlar qaytsin uchun olloh shunday qilib qoldirdi hozir dubayda bir ibodatxona qurilyapti ibrohim diyonatlarini jamlovchi ibodatxona nima emish u masjidda yahudiycha ibodat qilish ham joiz ekan u, u masjidga kirib nasroniycha ibodat qilish ham musulmoncha ibodat qilish ham joiz ekan ibrohim diyonatlarini jamlagan masjid ekan u hamma kirib bilganini qilaverar ekan bu aslida ibrohim alayhissalomni diyonatini jamlagan masjid emas ibrohim alayhissalomga qarshi kurashgan kofirlarni diyonatlarini jamlagan -jeng masjid -jeng. chunki agar bu davo to'g'ri bo'lsa ibrohim alayhissalomni diyonatlarini jamlagan bo'lsa mana ibrohim alayhissalomni diyonatlari la ilaha illalloh biz yahudlarni ham nasroniylarni ham masjidga chaqirishimiz kerakda bilganinglardek qilib ibodat qilinglar emas balki ibrohim alayhissalom qilgandek ibodat qilinglar deyishimiz kerak la ilaha illalloh deb ibodat qilihlikka buyurishimiz kerak keyingi oyatda olloh aytadi mana shuncha tushuntirishlar berildi qarang ota bobomiz degan gapiga ham shubha qoldirilmadi nimaga ham iymon keltirmaydi ular nimadir bir yetkazib berilmayotgan joyi bormi hali tushuntirib berilolmayotgan joyi ularga haqiqatlarni shunga javob berib olloh aytadiki yo'q hech ular tushunmay qolgandan emas ergashmayotganligi balki deydi qarang bal balki men ularni va ularni ota bobolarini matohlantirib qo'ydim to ularga haq va rasulim mubin kelguniga qadar ko'ryapsizmi qarang bal degan gapni tagida qancha gap yotibdi balki degani tagida yani ular bu gaplarga ergashmayotganini sababi nima ularga tushuntirib berilmayaptimi haqiqat yo'q balki ularni ergashmayotganini sababi alloh ularni matolantirib qo'ydi ota bobolarini uzoq muddat nima degani matolantirib qo'ydi degani ya'ni uzoq muddat ularni hech kim mushugini pishdimasdan qo'yib qo'ydi ularni ixtiyoriga olloh yedirdi ichirdi olloh ularni rizqlantirdi shuning uchun ular sondan chiqib ketdi buyurish qaytarishga o'rganmay qoldi ular buni misolini aytsangiz tasavvur qiling biz safarga ketdingiz ikki kun uch kun uyga kelsangiz bolalaringiz hamma yoqni to'pir qilib hamma yoqni odat otar qilib tashagan bo'ladi shunda aytasizki uch kun yo'q bo'lsam hammang iping yechilib ketibdi deysiz hammang sondan chiqib ketibsan birpas qaramaganga deysiz erkalanib ketibsan deysiz ya'ni xuddi shu uslub mana bu olloh ibrohim alayhissalomdan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qadar ismoil alayhissalomdan boshqa payg'ambar jo'natmadi makkada ana shundan ularni ipi yechilib ketdi deyapti olloh mattatu degani ularni men juda erkalatdim ularni mattatu matolantirib maishatga ularga eshik ochib berdim va ota bobolariga bobolarigade chunki ibrohim alayhissalom bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rtasida taxminan aniq emas taxminan uch ming yil vaqt bor tasavvur <laughs> qilyapsizmi bu yetarlicha muddat bir <laughs> millat erkalanib ketishligiga va keyin haq ularga kelgan paytda ularni jilovlab bo'lmasligiga bir farzandingiz besh yil olti yil sizdan uzoqda bo'lsa agar keyin oldigizga olib kelsangiz gapiza kirmay qo'yadi chunki besh olti yilda o'zi sondan chiqib bo'lgan bo'ladi sizni gapingizga gap demay qo'yadi odamzod ham xuddi shunday uch ming yil payg'ambarsiz yashagandan keyin payg'ambarni gapini gap demay qo'ygan erkalanib ketgan ya'ni ollohni gapini gap demay qo'ygan birov uni kelib mana buni qil mana buni qilma deyishiga o'rganmagan olloh ana shu uchun ularga qayta qayta tushuntirib ularga shubhalarga javob beraveryapti ular o'rganib qolganda endi o'ziga xon o'ziga bek bo'lib ya'ni shu gapni hozir ham aytamiz biz bizni millatlar ham xuddi shunday hozir faqat bizni millatlar emas hamma o'zi insoniyat payg'ambar alayhissalomga bir yarim ming yilga yaqin vaqt bo'ldi o'tganlariga odamlar erkalanib ketdi bebosh bo'lib ana shu uchun demokratlar chiqyapti endi bilganimizni qilishga haqqimiz bor degan olloh oyatda aytgandek a chunki olloh ularni matohlantirib qo'ydida bir yarim ming yil mana hech kim ularni mushugini pishdimadi bir yarim m yildan beri lekin olloh bunga qo'yib qo'ymaydi payg'ambar jo'natmasada payg'ambarlarni izdoshlarini ulamolarni mujohidlarni jo'nataveradi ular odamlarni o'z qo'liga qo'ymaydi ollohni buyrug'ini ularga buyuradi ollohni qaytarig'i bilan ularni qaytaraveradi ular mana olloh aytyapti hatto ha hatto oxiri keyin haq keldi deyapti qo'ymaydi olloh va rasulim mobin keldi oxiri dyapti mana shu surani avvalida o'tdik olloh aytdisizlar haddinglardan oshib ipinglar yechilib ketib yuraveringlarda olloh sizlarga esa eslatmani berib qo'ysinmi jo'natmasi yo'q jo'nataveradi sizlar istasanglar ham istamasanglar ham payg'ambar zamonida payg'ambar payg'ambarlar tugagandan keyin ulamolar kelaveradi xohlasang ham xohlamading <NBC1> mana shundan dalil olinadiki inson dindan uzoq yashashligi borgan sari uni dindan uzoqlashishligiga sabab bo'ladi va haq din kelganda uni tushunmasligiga sabab bo'ladi alloh oyatda ularga juda uzoq muddat o'tib ketdida ularga dinsizlikda shuning uchun qalblari qotib ketdi ko'plari fosiq bo'lib ketdilar deydi mana bu zuhruf surasini yigirma to'qqizinchi oyatiga o'xshagan oyatni mavzu avvalida ham o'qidik ambiyo surasini qirq to'rtinchi oyati ham xuddi shu oyatni tafsirlaydi balki biz bularni va bularni ota bobolarini juda matolantirib qo'ydikda umr uzun tuyulib ketdi bularga deydi o'lmaymiz deb o'ylayaptilar ya'ni qiyomat bo'lmaydi deb o'ylayaptilar alloh aytyaptiki hatto oxiri keyin ularga haq keldi va rasulul mubin keldi deyapti qarang haq va rasulu mubin alohida alohida aytilinyapti asli ikkalasi bitta narsa emasmi o'sha haqni shu rasuliu mubin olib keldiku to'g'rimi nimaga alohida alohida ajratib ap mana bu ham avval darslarda ko'p aytgan narsamizga bitta dalil hak, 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 haq havoda turmaydi haq kitoblarni ichida turmaydi haq disklarda kasetalarda turmaydi uni tirik odam olib chiqishi kerak tirik odam bo'lmas ekan haq keldi deyilinmaydi buni aytishimizni sababi ba'zi odamlar bor hozir o mana sen o'sha o'tgan shayximizni kitobini o'qisang ham yetadi deydi boshqa birontang o'zingcha chiqishingga hojati yo'q endi deydi yoki mana to'rtta mazhab boshi chiqqan mushtahidlar bo'ldi endi boshqasi chiqishiga hojat yo'q deydi kasitalarda turibdi hamma darslar endi hozir yangicha o'sha ulamolar chiqishiga hojat yo'q deydi ha unda qarang o'tgan kitoblar tushganda tavrot injil ularni sahih nusxalari yani, ham bor edi yo'qolib ketmagan edi hojat yo'q edi nimaga qayta qayta payg'ambar kelaverardi haq turibdi degani kitoblar kasitalarda bo'ldi degani emas ekan tirik bir odamni olib kelish kerak ekan olloh mana shuni aytyapti qarang haq keldi va unga qo'shilib yana kim keldi rasulim mobiyn keldi deyapti tirik odam <triks> ibrohim alayhissalom dini yo'qolib ketmagandi mana zayd ibn amr ibn nufayda turgan edi varqat ibn nafarlar iso alayhissalomni haq dinida turgan edi bor edi ibrohim alayhissalomni dini kitoblar ham bor edi lekin tirik odam kerak ekan xudd hozirgi zamonda ham payg'ambar emas tirik ulamolar kerak jamiyat ichida shayximni kitobi yetadi shayximni ustozimni darsi yetadi emas tirik shaxslar <triks> <triks> un chiqib odamlarga haqni aytib berishligi kerak haq boshqa rasul boshqa ekan olloh rasulni de mubin deb nomladi rasuli mubin ayon qilib beruvchi ochib beruvchi degani chunki o'tgan davrlarda ular ibrohim alayhissalomni dinini bilsada qorshiq suratda bilardi ya'ni chala chula bilardi ularni dinini haq suratida ko'pchiligi bilishmasdi shuni ochiq haqni haq botilni botil qiladigan payg'ambar yani endi keldi deyapti ana shu uchun aslida alloh ularni halok qilmagandi chunki bular tuzuk quruq bilmaydi deb jaholat uzr bo'ladimi endi jaholat olloh insoniyatni kufr bilan halok qilib yubormasligiga uzr bo'ladi lekin kofir bo'lib yuraverishligiga uzr bo'lmaydi chunki mana shu yerda hozir rasul mobin kelgunga qadar makka mushruklari ham johil edi lekin shunga qaramasdan olloh ularni mushrik kofir dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham ularni mushrik kofir dedi faqat ularga ollohni jazosi kelmadi chunki rasulu mubin kelmagan qachonki rasulu mubin kelgach ulardan jaholat aritilingach ular shunga qaramasdan kofir bo'lgach endi ular olim kofir bo'ldi endi olim kofir degani ya'ni bilib turib kofir bo'ldi endi avval johil kofir edi endi bilib turib kofir bo'ldi endi ularni qaysar kofir deyiladi avval johil kofir g'ofil kofir bo'lgan bo'lsa endi ularni mutakabbir kofir deyiai ana endi ularga ollohni balosi keladi hukm bitta avval ham kofir endi ham kofir bo'lgan lekin nima o'zgardi avval johil kofirligida ollohni balosi kelmagan edi endi ular olim kofir bo'lgandan keyin ollohni balosi keldi ularga shuning uchun ham keyingi oyatda aytadi qachonki haq ularga kelgach bu sehrdir dedilar va biz unga kofirmiz dedilar avval musulmon emas edi o'zi endi oshiqchasiga mana mutakabbir qaysar kofir bo'ldi olim kofir shundan keyin olloh mana ularga hujjatni qoim qildi endi buni ham qarang mana haq kelgandan keyin uni sehrgar deyapti yana qochyapti haqdan ham o'tdik biz zoriyat surasini tafsirida alloh taolo odamlar haqida aytdi ana shunaqa har qachon ulardan avvalgilarga bitta payg'ambar kelsa albatta uni yo sehrgardirdi yoki majnundirdi ular nima bir biriga vasiyat qilib qoldirganmi bu tuhmatni degan har doim shunaqa qilib kutib olingan payg'ambarlar ular bu payg'ambarni de, sehrgar dedilar va u kishi olib kelgan narsani sehr dedilar va biz esa unga kofirmiz deb o'zlaricha ochitasiga kofirligini e'lon qildilar bu ularni alamidan hozir ham shunaqa odamlar bor shunday dalil hujjatlar bilan ularni yantib tashlaganingizdan keyin burchakka qisib qo'yganingizdan keyin ha sen zo'rsan bo'ldi biz yomon odammiz biz kofirmiz bo'ldi zo'r ekansan deb oladi bu qochish bu hech kim men zo'rman sen yomonsan deyotgani yo'q kel bu yoqqa tan ol deyapmiz haqni bular ham shunaqa qiladi ha biz kofirmiz bo'ldi sizlar so'ragansizlar deb qochib ketardi qay darajada haligi haqni dalillari oldida ojizligidan keyin yana ularni bir shubhalari qo'z'iydi bu yerda vaqolu ular aytdilarki muni qarang dalil qolmadid endi nimani deb bahona qilish kerak nuzila hada ala rajulin min alqaryatayn azim ular aytdilarki axir bu qur'on mana ki ki bu ikkita qishloqdagi kishilardan bir buyuk kishiga tushsa bo'lmasmidi ya'ni endi ular qarang mana tortishaverishlikni foydasini qur'on ular bilan tortishavergandan keyin ular sekin sekin taslim bo'lyapti <laughs> tortishavermanglar deydi odamlar mana tortishish natijasini qarang taslim bo'lyapti nimaga taslim bo'ldi desangiz avval ular aytadilarki farishta kelsin payg'ambar bo'ldi endi farishtadan tushibdilar qarang mana bu qishloqdan kelsin payg'ambar deyapti tortishishni foydasi mana taslim bo'ldi odam kelsa ham mayli pay'ambar deyapti faqat mana manoqishloqdan kelsin deyapti keyinyuqorida sehrgar deb o'tirandilar qur'onni sehr dedilar endi taslim bo'lyaptilar qur'on sehr emas qur'on tushirilsa deyaptilar demak qur'onni tushishiga ham tan berdilar oxiri ko'ryapsizmi tortishaverishlikni foydasini sekin sekin tushadi baribir hozirgi zamonda ham xuddi shunday odamlar aytadi tortishavermanglar deydi mana aytdik tortisvganimizni natijasi jihodni tan oldi oxiri saroy mulalar avval jiddijahd nafs bilan urushish deb tafsir qilishardi shunday <imlərdim> foydasi bo'ladi tortishavurishlikni sekin sekin foydasi ko'rinadi oxiri mana tan olib aytyaptilarki bu qur'on tushirilsa deyapti mana kimga tushirilishi kerak ekan faqat rasulullohga tushganiga ular hozir ergashmayapti anendi boshqaga tushishi kerak ekan kimga desangiz ikkita qishloq bor o'sha yerda katta bir bə buyuk odamlarga tushishi kerak ekan bu ikkita qishlog'idan maqsadi ularni makka bilan toif o'sha yer eng rivojlangan qishloqlar bo'lgan ularda shaharlar ya'ni o'sha yerda buyuk odamlar bo'lgan ularni nazdida buyuk odamlar ularni qarchi bilan qaraganda ya'ni masalan ziyolilar masalan makkada valid ibn mug'ira bo'lgan shuni nazarda tutishgan deyilngan va yana makkada ibn robiya degan odam bo'lgan shu shuni biri bo'lsin edi kattakon bular ziyolilar bo'lgan ya'ni shoir o'qimishli odamlar bo'lgan bular va mansabdor odamlar bo'lgan badavlat odamlar bo'lgan o'g'illari mana ibn validga o'xshagan kofirligida katta sarkarda bo'lgan ular ham shunaqangi de bir hamma jihatdan jamiyat ichida o'rinli odamlar bo'lgan ular hozir bular bahona qilib aytyaptiki ana shunaqa odamlarga tushsinda qu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lsa o'zi ota onalari yo'q bir yetim bo'lganlar va puldor odam bo'lmaganlar o'qish yozishni bilmaganlar va jamiyatni ichida bir mansablar bo'lmagan rasulullohni qurashni bir qandaydir qabila boshisi yoki bir ularni parlamentidagi bir a'zosi bo'lmaganlar oddiy odam bo'lganlar kambag'al oddiy bir yetimlikdan chiqqan odam bo'lganlar o'qisho ham bilmaydigan ular mana shunga kibr qilyapti hozir shuncha mayerda ziyolilarimiz turibdi mansabdor odamlar bu kishi bo'lib qolibdimi payg'ambar deyapti makkada mana shu ikkita nomzod bor ekan payg'ambarlikka valid ibn mu'ira bilan o'tbat robiyani ayhgan toifada yana bir qancha nomzodlarni keltirishgan shulardan biri masalan ibn masud va habib ibn amr shunga o'xshagan to'rtta beshta nomzodlar keltirishgan toifadan ana shularni biri bo'lishi kerak edi deyihg endi bularni mana shunda saviyasi qay darajada pastligini tushunasiz qarang biz avval darslarda aytganimizdek hayot haqida ularni tasavvurini torligini qarang hayot desa faqat qishlog'ini tushungan aytyaptiki ular mana ikkita qishlog'imizdan bir buyuk odamga tushish kerak edda payg'ambarlik deyapti endi qara agar buyuk odamga tushish kerak bo'lsa yer faqat seni qishlog'ingdan iborat seni qishlog'ingdan katta imperatorlar bor edi bu yerda seni qishlog'ingdagi valid ibn mug'ira urvat ibn masudga o'xshagan odamlardanda kattakon mansabdor ziyolilar bordi bu yerda masalan rum imperatorlari bu tomonda esa fors imperatorlari a seni bu davoing bo'yicha o'shalarga tushish kerak ekanda payg'ambarlik mana shu saviya torligidan hayot nima <coughs> işte, desa qishlog'ini tushunadi faqat ikkita qishlog'imizdagi bitta buyuk odamga tushsin deyapti shuning uchun biz aytdik hayot haqida fikringni to'g'irla seni qishlog'ing emas u respublikang emas u yer shari ham emas hayot koinot ham emas hayot hayot <coughs> undan katta narsa hayot bu oxirat jannat do'zax degan narsalar hayot endi shu ularni past saviyasi bilan payg'ambarlikni tanlash ularni haqqi ekan seni bu saviyang se, bo'yicha payg'ambar qanaqa qilib sen tan olasan kim payg'ambar bo'lishligini endi savol tug'iladi shularni shu chakagini o'chirish uchun rostdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham olloh masalan bir ziyoli odam qilib qo'ysa bo'lar bo'lardiku to'g'rimi ziyoli degandan maqsad masalan o'qimishlik valid mug'iraga o'xshagan bir shoir o'qimishlik shunaqa odam qilib qo'ysa bo'lardi olloh yoki masalan abu jahl abu lahablarga o'xshagan badavlat mansabdor qilib qo'ysa bo'lardi validn mug'iraga o'xshagan shunaqangi e, yelkasi yelkasida uni suyab turadigan o'g'illari bor odam qilib qo'ysa bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni olloh to'g'rimi nimaga shunday qilmadi yetim qilib katta qildi o'g'illari yo'q edi pullari yo'q edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qish o bilmasdilar biror mansabda o'tirmadilar qurayshni ichida nimaga shunday qildi olloh chunki agar ular aytgandek qilinganda bu undan battar shubha tug'diradi odamlarga masalan qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haq payg'ambar deb tan olishdan avval so'ragan abu sifyondan bu odamni otalari ichida bir kattakon shunaqangi odamlar podshohlar o'tganmi degan abu sufyon yo'q dedi ro aytdiki ha agar otalarini ichida bir podshoh bo'lganda edi men aytgan bo'lardim ha otasini mulkini talab qilib chiqibdida shunng uchun payg'ambarlikni davosi bilan chiqqan der edim degan ko'ryapsizmi agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir badavlat odam bo'lganlarida odamlar aytardiki ha pul bilan bu odamlarni payg'ambarligiga ishontiryaptida deyishardi baribir tana qilardi agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qish yoishni bilganlarida ha bu o'zi bir ziyoli odamda bu yozib oldi qur'onni deyishardi agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir mansabdor odam bo'lganlarida ha bu mansabini mustahkamlamoqchida hozirgi zamon tilida aytganda kursini mustahkamlash uchun ochko yig'yapti o'ziga deyishardi oyat o'qigandek mana hozir mana hokimlar sultonlar podshohlar hadis o'qiganidek saylovdan avval ana shunaqa deyishardi odamlar bu esa battar shubha tug'diradi odamlarda kerak bo'lsa haqiqatdan payg'ambarga ergashmoqchi bo'lganlarda ham shubha tug'dirardi ana shu shubha tug'ilmasin uchun olloh rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shunaqangi ular aytgandek bir ziyoli mansabdor yoki bir badavlat shaxs qilib qo'ymadi oddiy odam qilib qo'ydi toki ummatga ko'rsatdiki ollohni izni yordami bilangina oyoqqa turadi u kishi pullari bilan emas otasini mulki bilan emas yoki mana shunaqangi o'qish yoshni emas xuddi shu narsani shu sunnatni olloh ulamolar siydati ham shunday chiqaradi ulamolarga qarasangiz ham xuddi shunday shayxni bolasi shayx bo'lib chiqmaydi odatda bir alkashni bolasi shayx bo'lib chiqadi ziyoli oiladan chiqmaydi odatda qarasangiz umuman dinga oila aloqasi yo'q oilalardan chiqadi kerak bo'lsa odamlar shayx bolasi shayx bo'lishligini kutayotgan bo'ladi oddiy kambag'al oilalardan chiqadi kerak bo'lsa dinga xizmat qiladigan odamlar puli ham bo'lmaydi mansabi ham bo'lmaydi obro'si ham bo'lmaydi kerak bo'lsa jamiyatni ichida bunda olloh ko'rsatib qo'yadiki olloh o'zini qudrati bilangina olib chiqyapti uni haqni alomati ana shunaqa o'zi ko'karadi otasini soyasi ostida ko'karmaydi haqni alomati mana shunaqa shuni olloh payg'ambar alayhissalom siyratida ham ko'rsatgan mana ibrohim alayhissalom siyratida ham ko'rsatdi va ulamolar siyratida ham qiyomatga qadar olloh ko'rsatadi ammo bu yerda hasadgo'ylar esa shuncha odam qolib sen bo'lib qoldingdi deydi buni biz qamar surasini yigirma beshinchi oyatida ham o'tdik shuncha odam qolib ichimizdan unga keldimi zikr degan vahiy buni hozirgi zamonda boshqacha til bilan aytganda shuncha shayxlarni bolalari turibdi shayx bo'lmay bu bular shayx bo'lib bu qolibdimi deydi shuncha ahli ilmlar turibdi ziyolilar o'qimishlar qancha diplomi borlar universitetlar institutlarni bitirib tashlaganlar shular bilmaydimi bilgan gaplarni deydi bu ochiqchasiga hasaddan insonni ichidagi kuyunchoqlikdan yoki mana shunaqa dinda olloh beradigan unvonlarni masalan payg'ambarlik yoki shayxlik olimlik yoki mujohidlik degan nomlarni ular o'zini qarishi bilan o'lchaydi kim, kim, <laughs> kim, kim, kim beribdi bularga deydi uni kim bermaydi olloh beradi uni seni qarshing bilan o'lchanmaydi sen shunaqa fikr qilayotgan bo'lsang makka mushriklarini saviyasidan chiqmabsan sen hali mayli seni biz musulmonman desang mushriksan demaymiz saviyang lekin o'shanaqa kim beribdi bunga desang xuddi shunaqa degan mana makka mushriklari kim berbdi bunga payg'ambar deydin buni <laughs> bu mana o'sha qamar surasining yigirma beshinchi oyatini tafsirida gapirdik mana bu yerda gapiryapmiz yana bu an'om surasini bir yuz yigirma to'rtinchi oyatida ham keladi olloh aytadi mana ularga bitta oyat keltirilsa yo biz ishonmaymiz o'sha ollohni payg'ambarlariga berilgan narsa bizga ham berilsin deydi o'zimizga kelsin vahiy deydi ya'ni alloh aytadiki olloh o'zi yaxshi biladi kimga tushirishlikni risolatinibu jinoyatlar jinoyatchilarga olloh huzurida xorlik yetadi hali deydi nega chunki bu kibrdan kibr qilgani uchun xor bo'ladi hali ular olloh huzurida va qilgan makrlari sababdan azobun shadid yetadi qattiq azob e'tibor bering bunday deb senga qolibdimi bunaqa qilish deyish dinni ko'tarib chiqqan odamga makr ekan bu makr degani odamlarni dindan to'sishlikni bir yo'li ekan bu shuncha odam qolib senga kelibdimi deyish keyin bularni bir davosi bo'yicha ayting ho'p hozir valid validkelsa validni oshnasi menga ham kelsin deydi abu jahl menga ham kelsin deydi abu lahab menga ham kelsin deydi osimi voil menga ham kelsin deydi hammasi menga kelsin deydi qarabsizki olloh oyatda aytganidek balki bularni hammasi o'ziga alohida alohida kitob kelishini istayapti degan ya'ni bular dinni o'zini obro'si uchun foydalanishni istaydi ana shui uchun olloh bularni bunaqangi rayiga qarab tushirmaydi vahida o'zi xohlagan kishisiga tushiradi keyin bu yerda bir narsaga e'tibor bering yana siz bir odamga masalan elchi jo'natyapsiz avvqiling uni kimligini jo'natuvchi taraf siz belgilaysizmi yoki jo'natilingan taraf belgilaydimi tabiiyki jo'natuvchi taraf siz belgilaysiz elchi kimligini unga kim qo'yibdi men kimni jo'natsam o'shani jo'natamanda deysiz to'g'rimi masalan bir davlat bir respublikaga o'zini elchixonasini quryapti o'sha yerga o'zini elchisini qo'yadi o'sha elchini shu davlat tayinlaydimi ya'ni o'sha elchixonani qurayotgan o'sha jo'natgan davlat tayinlaydimi yoki <laughs> narigi o'sha elchixona qurilgan joydagi davlat uni tayinlaydimi hamma biladiki u elchini jo'natgan davlat uni o'sha elchixonani qurayotgan davlat o'sha tayinlaydi elchi kimligini bo'ptida unda olloh insoniyatga elchi jo'natganda ham uni olloh jo'natuvchi tanlash kerakmi yoki jo'natilgan insoniyat tanlash kerakmi tabiiyki jo'natuvchi olloh tanlaydi kimligini jo'natilgan insonlar tanlamaydi kimligini shuning uchun ham keyingi oyatda olloh aytadiki endi xullas qarang ular azimlikni o'zini qarshi bilan o'lcharkan rasululloh azim emasmishlar kim azim bo'larkan o'qish yozishn bilgan ziyolilar shoirlar mansabdorlar badavlatlar mana o'shalar azim bo'larekan olloh esa u narsa bilan o'lchamaydi aytyaptikirobbingizni rahmatini taqsimlash ularga qolidimi sen tanlaysanmi ya'ni kim payg'ambar bo'lishini kim olim bo'lishini kim shayx bo'lishini e'tibor bering robbingni rahmatini taqsimlash deyapti robbingni nubuvatini taqsimlash robbingni risolatini taqsimlash demayapti yani ana shu dalilki bu oyat payg'ambarlik maqomi haqidagina ketayotganligi yo'q faqat har qanday dinni ko'tarib chiqqan odam payg'ambarmi olimmi mujohidmi mu, mu, shayxmi mu, kim bo'lsa ham ana yani shu ollohni rahmatiu hammasi mana hizr haqida olloh qur'onda ataynahu min indina deydi biz hizrga o'zimizdan rahmat bergandik holbuki hizl payg'ambar payg'ambar emasligi ixtiloflik masalan shunga qaramay olloh o'zimizni rahmatimiz berganmiz dedi demak oyat faqat payg'ambarlar haqida ketmayapti har qanday diniy maqom berilgan shaxslar haqida ketyapti senga qolganmi uni taqsimlash deyapti alloh toki buni aytishimizni sababi kimdir aytmasinda bu payg'ambarlar haqida ketyapti faqat deb yo'q agar faqat payg'ambarlar haqida ketayotgan bo'lganda olloh aytadiki robbingizni risolatini ularga taqsim ular taqsimlaydimi dedi demadi de, robbingizning rahmatini ular taqsimlaydimi dedi keyin yana e'tibor bering robbingiz deb olloh rasuliga aytyapti robbilarini rahmatini demayapti masalan nega toki bunda ishora qilyaptiki payg'ambar alayhissalomni payg'ambar bo'lishliklariga e'tiroz bildirib u kishi emas mana bu odam payg'ambar bo'lishi kerak edi de deyish bu aslida payg'ambar alayhissalomga e'tiroz emas u kishini payg'ambar qilib qo'ygan robbisiga e'tiroz hasadgo'y shuning uchun ham u hasad qilinayotgan odamga kuymaydi ollohga kuyadi u nimaga uni qilding deb ollohga e'tiroz bildirayotgan bo'ladi ana shu ma'noni ifodalash uchun olloh rohmata robbik dedi ya'ni ular sizni robbingizga ta'na qilyapti ular sizga emas nimaga uni payg'ambar qilding keyin allohni rahmatini taqsimlash bularga qolmaganligini tushuntiradi keyingi oyatda oyat davomida biz ularni o'rtasida hayot dunyodagi maishatlari ya'ni yashash hayotlarini taqsimlab qo'ydikku ba'zilarini ba'zilaridan darajalarini ustun qilib qo'ydik bir birlarini odamlar xizmat qildirishliklari uchun endi robbingizning rahmati ular jamlayotgan narsalardan yaxshiroq deydi ya'ni bu qiyos olloh dunyodagi ne'matlarini odamzodni ishtahasiga işte qarab bermaydi to'g'rimi a endi oxirat ne'mati payg'ambarlik olimlik bunaqangi maqomlar odamlarni ishtahasiga işte qarab berilmaydi dunyo ne'matlari odamlarn ishtahasiga işte qarab berilmagand keyin misol uchun gohida bir odamni ko'rasiz aqlli o'qimishlik lekin kambag'al bo'ladi gapga usta tili birroq lekin kambag'al dunyo ne'mati odamni aqliga til birroqligiga qarab berilmaydi olloh o'zi beradi uni xohlagandekb mana o'qituvchilarni qaraysiz odatda eng kambag'al odamlar bo'ladi maktabda ikkichi bo'lgan bolalarni ko'rasiz millioner bo'ladi katta bosa ko'plari o'zi bir o'qish o'qisho bolmaydiqurq gapirsa gapi og'zidan tushib qoladi o'zi gapirishni bilmaydi lekin oshig'i olchi bo'ladi bunaqangi narsa bilan o'lchanmaydi dunyoviy ne'matlarni olloh berishi to'g'rimi xuddi shunindek oxirat ne'matini olloh berishligi ham u seni qarching bilan o'lchanmaydi xuddi shunga o'xshash misol uchun qarang gohida bir odamni ko'rasiz xunuk odam va dunyodagi eng chiroyli ayolni xotini qilib olgan bo'ladi a sizni qarshingiz bilan o'lchaganda bu o'ziga o'xshagan bir xunukka uylanish kerak ediku to'g'rimi mana bu dunyodagi eng chiroyli ayol bo'lsa o'ziga o'xshagan bitta chiroyli erga tegishi kerak yoki gohida ko'rasiz chiroyli ayollar yaxshi ayollar ersiz qayerdagi turuqsiz bemani suyuq ayollar eng yaxshi odamlarga erga tegib olgan bo'ladi aslida sizni qarshingiz bilan o'lchasak bu ma yaxshi ayollar chiroyli ayollar ulara ersiz qolib ketmasligi kerak edi mana bular ersiz qolib ketishi kerak edi suyuqroq buzuqroq ayollar lekin ular largtegib olgan bo'ladi qarasangiz mana shu narsalar ham dalilki dunyodagi ne'matlar taqsimi sizni qarzhingiz bilan o'lchanmaydi bu alloh taoloni taqsimi bilan bo'ladi yoki yana bir misol qarang gohida bir munofiqni ko'rasiz chiroyli qaddi qomati kelishgan gapga usta qosh ko'zlari joyida soch soqollari chiroyli endi buni muqobilida bir olimni ko'rasiz ko'zi qisiq bir olimdek bir haybat bo'lishligi uchun unda bir soqoli ham bo'lmaydi kerak bo'lsa unday qarasangiz bir shakli shamoyli ham xunuk bo'ladi shu odam mana shunaqa bo'lsa qani edi deysiz bir mana munofiqdagidek qaddi qomat bo'lsa deysiz lekin unday emas bu sinov bu odamlarga qani sen shunaqa narsalar bilan o'lchaysanmi mana mana makka mushuklari o'lchagan edik na hozir a bu olim bo'lib bir tuquruq soqol yo'qku bu deydi uni bir qarasang yuziga deydi bir xunuk bo'lib yotibdi bir yuzida nur yo'q deydi bu munofiqni ko'rasiz gohida chiroyli olloh oyatda aytganidekbunday qarasang jismiga og'zing ochilib qoladi degan bu nima uchun olloh shunday qilib qo'yadi gohida sinov odamlarga qani mana shu makka mushuklariga o'xshab o'zingni qarishing bilan o'lchaysanmi haqni yoki uni ko'rinishi badavlatligi mansabi undan qat'iy nazar sen aytayotgan gapi bilan o'lchaysanmi haqni هنشوف الناس سنو بعض من الرجال الله ما نشوف نتيجة نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا حياة الدنيا ده معيشات يعني حياة مثلا لارن ولارد تقسمنا بيرجم بس مش كيو أدم زاد اشتهاسي خراب بومد عند آخرة ديار ده كنيمة لار بثري قال أدم زاد اشتهاقي يعني خراب بوميد ما نشوف الله آيات تيت كن انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض ولا الآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا qarang ularni bir biridan qanday afzal qilib qo'ydik oxirat batailo katta darajalari buyukdir afzaldir deydi keyin oyatni davomida olloh aytyaptiki ba'zilarini ba'zilarini darajalaridan odamlarni ustun bu qilib qo'yganmiz ular bir birini ishlatishligi uchun odamlar robbingizni rahmati yanada yaxshiroq ular jamlayotgan narsalardan bu oyatni davomida yana tafsiloti ko'p to'xtalishimiz kerak undan keyingi o'ttiz uchinchi oyatlarda ham bu mavzuga bog'liqligi bor inshaalloh mana shu o'ttiz ikkinchi oyat tafsilotida <laughs> yana keyingi darsda davom de ettiramiz subhanaklloh bihamlik shadu alla illahi ilaah